Tayyor remont, kirib yashaydigan 3 xonali новостройка sizga ajoyib taklif qilmoqchiman. Новостройка, g'ishtli строение, 80 kvadrat, remont, premium klass. Narxi 97 500, sunnatli, kelishiladigan joylari har doimgidek bor. Manzil: Yunusobod, 19-kvartal, Happy Life klinikani shundoq orqasida. Bu uyimiz birinchi qavatda joylashgan 9 qavatli новостройка mizda. Qarang, asosiy podyezddan kirish eshigimiz mana bu yoq tarafimiz bo'lyapti. Har doimgidek новостройка miz, новостройка katta прихожка bo'ladi. Прихожка mebellarimiz mavjud. Keling, to'g'riga kiradigan bo'lsa, shu прихожка dan biza birinchi xonamizda mana, xohlasangiz спальня, xohlasangiz детский. Remontlari zo'r. Endi mebellarni gaplashib kelishib olasiz. Xohlasangiz qoldirasiz, xohlasangiz narxini minus qildirib olsangiz ham bo'ladi. Bu yog'imiz ikkinchi xona, спальня. Bu xona спальня garnituri ranglagan, juda komplekt mos tushgan va санузел larimiz alohida mana. Hojatxona, умывальник, qo'l yuvadigan, tahorat oladigan, bu yog'imizda bizada hammom, tayyor yashaydigan uy va zal. Mehmon kutadigan xonamiz zalda ham bag'ri juda ham keng, mehmonlar bemalol sig'dirib olsangiz bo'ladi. Bu yog'imizda esa bizada oshxonamiz, встроенный кухонный garnitura, oppoqqina. Xullas, 97 500, sunnatli, kelishiladigan joylar bor. Ma'lumot uchun telefon raqami описание da. Uyimiz yoqqan bo'lsa, layk bosib qo'ying. Bunaqa uy qidirayotganlarga samolyotda jo'natib qo'yamiz.